Assalomu alaykum hurmatli Narxlar kanali kuzatuvchilari va aziz obunachilar. Mana bugun biz navbatdagi obzorimizda Namangan viloyati 3 tuman Jidakapak qishlog'ida joylashgan sanoat zonasidan olib boryapmiz. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Demak, Abdulaziz darvoza sexiga kelganmiz. Narxlar bilan Abdulaziz o'zlari tushuntirib boradilar. Assalomu alaykum darvoza ishqibozlar. Sizlarga mana shu darvozalarni o'psh bir obzor qilib bersak. Mana bu darvozamizdan boshlasak aka. Dubay fason 2023-24da rosa trend bo'lgan darvozalarımızdan biri. 2 qavatli 1.8 lik yopishtirganmiz aka. Mana bu joylariga nerjivinkadan berib foydalanib chiroyli bezak berib qo'yganmiz. 2 yon aka tagi shivillerda bo'lgan. O'ziga mos mana bunaqa soplarni qo'yib berganmiz ruchka qilib. Undan tashqari bu yerda zubur zamoglari bo'ladi aka. Bu darvozamizni kvadrat metrini O'zbekiston bo'ylab 1.350.000 so'mdan yasab olib borib o'rnatib beramiz aka. Buni ichida borib razmerni o'lchab olish, dastavka ustanovkasi mutlaqo bepul. Darvozalarimiz soni juda ko'p. Video oladigan bo'lsak, yarim soat, 1 soat cho'zilishi mumkin aka. Bu darvozamizni, Dubay fason darvozamizni bu yerda addin kalkalisi bor aka. Buni razmeri eniga 4, bo'yiga 3.60 bo'lgan, shuning uchun addinni qo'yib berganmiz aka. Bunisi esa 3.20 3.60 bo'lganligi uchun kaltkasi ichida bo'lgan aka. Qaysi biri yoqsa klientlarga telefon qilishaveradi bemalol. Tushunmagan joylari bo'lsa telefonlashsak, ma'lumotni boshqatdan berib o'taveramiz. Bu ham high-tech fason, soqqali fason deymiz aka. 1.8 likka 2 qavatli qilishlar berganmiz buni ham. Kesaklar har doimgidek Shiviller aka, kraskasi toza banishli kraska aka. Ko'pchilik 3 yil garantiya beryapti. Agar banishli kraska deb turishsa aka, 10 yil 15 yil uzoq holasi turadi, ham garantiyasini ham beramiz. Bachkana joyi yo'q, yuvgani ham, boshqa ham rosa qulay darvoza. Artiganiga ham. Mana bu joylarga suv o'rnamaydi aka. Bir paqir suv sepsangiz ham shpital ukoloni bilan yasalgan aka. Kraskasi ham aytganimda 15 yil 20 yil uzoq holasi turadi aka. Endi bu darvozalarimiz aka. Darvozalarimiz juda ko'p aka. Bu taraq fason deyiladi aka. Bu ham 2025 ham 2024 ham rosa trend bo'layotgan darvozalarimizdan biri. Taraq fason listi 1.8 2 qavatli ishlaganmiz buni ham. Yo'llari 10 profildan qilganmiz aka bunisini. Tagi albatta shiviller bo'lgan. Kvadrat metrini 1.300.000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Listda 1.8, mana bunaqa soplari bor. Mana bu joyda ham bor, hozir bo'shatib qo'yilgan. Xuddi shunday kimga qanday yoqadigan bo'lsa, xohlasi nerjivinka qo'yib berdiysa, xohlasi temirdan qo'yib berdiysa soplarni ham. O'shanga qarab qo'yib beraveramiz aka. Mana bu joyida bu ruchkadan tashqari zubur zamogi ham bo'ladi albatta. Bunisini aka. Bu ham high-tech fason darvoza. Bu ham 1.8 da 2 qavatli ishlangan. Kesaklari buniki 10 lik shivillerda bo'lgan. Bundagisi 10 bo'lgan, bunisi 10 lik shiviller. Bu shivillerning ransasi yo'q aka. Xohlasi shiviller, xohlasi profil qo'yib beraveramiz. Ikkalasiga ham garantiya beramiz. Bu profilimiz istinkasi 2,5 istinka. Bunisi shiviller. Shivillerniki bir 4 bo'lsa kerak qalinligi. Bunda ham aka mana bu joylariga nerjivinkadan foydalanib chiroyli bezak berib qo'yganmiz. Rangida farqi yo'q, summasiga umuman aloqasi yo'q aka. Rangi o'zgarsa, pul o'zgarmaydi aka. 1.300.000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Qilgan ishimizga aka qo'yilgan materialiga, ishlatilgan kraskasiga 5 yildan garantiyasini beraman. Xudo xohlasa kraskasi ham, materiali ham 15 yil, 20 yil turib beradi aka. Nergali 1.200.000 dan ham qilishyapti-da bolalar. 1.200.000 so'mlik variant ham emas. 1.300.000 so'mlik variant. Hamma joyi qalin material, kraskasi ham toza banishli kraska. Bunisi aka. Bu ham taraq fason ko'rsatganimiz bilan bir xil aka. Hozir shular moda bo'lib qoldi. Uylarni high-tech bo'lganiga ko'pchilikka shu darvozamiz yoqayapti, ham skromniy, ham nima deydi, serozli darvoza. Nerginda soqqasi yo'q edi. Bunda mana soqqali fason deydi. Bu mana bu joylar soqqasi bor edi. Kvadrat metrini 1.300.000 qo'yib beramiz aka buni ham. Ikkita yon tagi polni shiviller, listi 1.8 2 qavatli shumka variantda bo'lgan darvozalar. 1.400.000 so'mgacha yasalayotgan darvoza bular ham Samarqand fason. 2 qavat shumkali bu ham. Bunisi 1.300.000 so'mlik variant aka. 1.200.000 so'mlik varianti ham bor. Mana bu joylari
mana bu shirshavr o'zi bo'ladi unaqa. Agar 1.2 ming so'mdan bo'lganda, bunga mana shu joylarga ham e'tibor berib ishlangan 2 qavatli. Общий hamma joyi 2 qavatli darvoza 1.3 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Buni ham ikkala yon tagi shivillarda bo'lgan. Mana bu joyida ko'pka gullariga ham e'tibor berib qo'yamiz. Neriga prosti oddiy tunka guldan emas, haqiqiy original ko'pka gullardan foydalanganmiz aka. 1.2 ming so'mlik variantda unaqa ko'pka gullar bo'lmaydi. Oddiy prosti gullar yopishtirib beramiz, 1.2 ming so'mdan qilib beramiz. Agar shu holat shunisi yo'q deysa 1.3 ming so'm chiqadi kvadrat metr. Razmerdan tashqari ikkala yonda 35 sm nalichkasi bor. Ikkita yon masalan razmeri 3 metr bo'ladigan bo'lsa, 35 sm 70 sm qo'shiladi. Tepasiga esa 50 sm qo'shiladi. Bu devor yuzida turadigan variant aka. Mana bu joyda bunisi bor aka, high-tech poson, lazer poson deyiladi, gibrid darvoza. Ikkala mana bu joylarga lazerdan foydalanganmiz, mana bu joylariga nerjinkadan foydalanganmiz aka. Buni ham ikkala yontagi shivillar. Kvadrat metr 1.4 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz aka. High-tech poson darvozamiz. Darvozalar juda ko'p. Hammasini tanishtiradigan bo'lsak aka 1-2 soat video qilishimiz kerak bo'ladi. Kimga shu darvozalarimiz ma'qul bo'lib, yoqadigan bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqa qilishingiz mumkin.